Tashabbuskor insonni taklif qilib o'taman. Buloqboshi tuman hokimi Bo'taxonov Furqatbek Hoji Muhammadovich bitta guldiroz qarsaklar bilan qarshi olasizlar. Qarshi olingizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'shaloq bayrami sizga muborak bo'lsin. Yurtboshimiz doimo sog' omon bo'lsin. Bayram hammaga yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatulloyev. Seni asta yuragimiz ay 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 seni sinami yon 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 bir tomchilar seni qo'lingdan ushlamasdan aylab yuragimiz shu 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 shu. Uchrashib daryo. Aytaveringlar, qo'l ushlashib. Majnun bolalardek. To'lin oy yuzingni, aytgan har bir shirin so'zingni hech kimga bermay sevaman. DJ Endigo! Eshitgan latofatli, iste'dodli ijodkor Gulinur. Ko'nglim mani, sevgim mani jaylan. Dillerim mani, dillerim mani bayram. Canıma aylan. Jaylan. Ko'nglim mani, sevgim mani jaylan. Dillarim mani, dillarim mani bayram. Canıma aylan. Qani o'zingni bo'lib tursin. Yana bir marta mana shu tuman hokimligi uchun qarsaklar bo'lsin, sizlarga shunaqa chiroyli bayram qilib berdi. Rahmat sizlarga, sizlarni yaxshi ko'raman.